өтірі жүнші яқынларымен қатты. Көштіме, шамайымызе, фарзадыларымыз бауызды. Өзбекстан Республикасына қысас көшеден фарзадыларымыз тәрбиелеуге бауызды сөз береміз. 2 yil 5 oy 25 kun Shavkat Ro'zmatov yana shuncha vaqt davomida yaqinlari bag'riga qayta olmasligi mumkin edi. Joriy yilning 13-fevral kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati Zangiota tuman sudi tomonidan o'tkazilgan ochiq sayyor sud majlisida u ozod etildi. O'talmay qolgan 2 yil 5 oy 25 kun jazo muddati shu muddatga ish haqining 25% davlat daromadiga ushlab qolgan holda axloq ishlari jazosiga almashtirilsin. Bugun Shavkat aka kabi qo'lini ko'ksiga qo'yib qayta jinoyat sodir etmaslikka va'da berganlar ham endi ozod. Qayta jinoyat qilgan bo'lsa ham bizni xohlab, yana o'sha ishonch bildirib qo'yib turganlar uchun rahmat. Avvalo ota-onasini aytgan gapiga kelib, yaxshi ishlar bilan shug'ullanib, yomon yo'llarga yurmasdan, yomon do'stlarga qo'shilmasdan, yaxshi yurib ozodlikni qadrini ota-onaning qadriga yetishdi. Taklif qilaman do'stlarimga, tanishlarimga.